mülahaza üçün hikayet. Malik ibn Dinar rahimahullah Basra ko'chalaridan birida yo'l chetida og'zidan xamir tomchilab turgan mast holida Alloh Alloh deb yotgan odamni ko'ribdilar. Tezda bir idishda suv olib kelib, Allohning ismini pok og'izda zikr qilsin deya, uning og'zini yuvib qo'yibdilar. O'sha tunda tush ko'ribdilar, tushlarida bizning hurmatimiz uchun uning og'zini poklading. Sening hurmatingdan biz uning qalbini pokladik degan nidoni eshitibdilar. Bomdodda masjidga borsalar, haligi odam ikki ko'zi jiqqa yosh safda o'tirganmish. Oldiga yaqinlashib, "Sizga nima bo'ldi?" deb so'rabdilar. Shunda u, "Qalbimni poklagan zot kechqurun sizga holimdan xabar berdi-ku," debdi. Sahifa ijodkorlari: Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov. Asla. Hikoyamizni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni, tavsiya va maslahatlaringizni qoldiring. Rahmat.